Dostlar, videomuzu başarıdan aldığınız sitelerden bitti iltimos. Videomuzga like basıp, kanalımızga podpisatsiya olup, video ostiga xohlagan bitta kommentariyangizni yozib qoldiring. Men uchun bu juda ham muhim. Sizlarga esa oldindan rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Hammaga salom dostlar. Bugungi videoda sizlar bilan sanduqda yorug'likni qanaqa qilib nastroyka qilishni o'rganib olamiz. Buning uchun bitta tayyor ish ochib qo'ydim. Ya'ni shuni Premiere'da maslaga hozir sanduqga qanaqa qilib yorug'likni qo'yishimni ko'rsatib beraman. Xo'p. Mana bitta kadrni interaktiv bosib yubordim. I sami glavni yorug'likni hozir ko'rsatib beraman. Mana shuna kadr qanaqa qilib chiqqan. Mana. Ya'ni buni ustiga fake light qo'yilgan. Bu yerda 3 xil yorug'lik bor, ya'ni galogen xonani obshi yoritadi. Podsvetka bu aksent uchun va fake light. Ya'ni fake light nimaga kerak? Bizni aynan ko'rsatib bermoqchi bo'lgan narsamizni, ya'ni detallarni yoritib beradi. Ya'ni men hozir bu fake light o'chiraman. Mana, mana buni ko'rinyapti. Ya'ni bu yerga hozir bizga galogenni yorug'lik tushyapti, lekin uni yorug'ligi mana bu gulga kelmayapti. Mana mana bu obyektlarga juda ham kam kelyapti. Faqatgina galogenni o'zi bilan agar buni yoritamiz desak, bularni ham yoritamiz desak, unda mana bu obyektimiz kuyib ketadi. Ya'ni bu oq rakvina oq bo'lgani uchun ham bu obyektni agar mana bu obyektlarni ham yoritamiz desak, bu juda ham kuyib ketadi. O'shaning uchun tepasidan fake light qo'yiladi. Mana. Ya'ni hozir u mana shu obyektlarga mana tushyapti. Mana. Va uni yoritibdi mana. Xo'p, buni hozir qanday qo'yilishini ko'rsatib beraman. Hozir turgan yorug'likni o'chirib tashlayman. Mana o'chdi bu yoqda ham. Endi shuni boshqatdan qo'yamiz. Corona light. Xo'p. Razmerini mana shu bizga kerakli bo'lgan razmerda beramiz. Ya'ni rectangle ga o'tkazaman va ana mana tumban ustiga qo'yaman. Razmeri примерно mana qa. Ya'ni ustida turgan hamma obyektlarga tushish uchun razmerni mana shunaqa berdim. Balandligi mana где-то mana shunaqa. Ya'ni patologimiz 3 metr bo'lsa, где-то 2,5 metr, 220 mana balandliklar berdim. Endi bu hozir hamma narsaga tashlayapti yorug'likni. Mana hamma narsaga tashlayapti. Biz shuna qilishimiz kerakki, faqatgina bizga kerakli bo'lgan obyektlarga yorug'likni tashlasin. Xo'p. Buning uchun mana plusni bosamiz. Plus bilan tanlab chiqishimiz kerak. Bularni отдельно olib turamiz. Bizga kerakli bo'lgan obyektlarni. Hammasini tanlab olamiz. Izolyatsiyaga o'tib turib, plus bilan hammasini ko'rsatib yuboramiz. Mana hammasi plus bo'ldi. Hozir u naоборот unga yorug'lik tashlamayapti, chunki u exclude'da turibdi, ya'ni isключениеda turibdi. Biz include qilamiz faqatgina o'sha obyektlarga tashlash uchun. Mana. Mana tashlayapti. Endi bu yerda nastroykalar. Visible directly o'chirib qo'yamiz. Bizga uni ko'rinib turgani kerak emas. Occlude accuracy'ni ham o'chiramiz. Ya'ni undan soya bizga kerak emas. Mana mana shu ikkalasini o'chiramiz. Mana bu ikkalasi ko'rinib turishi kerak. Chunki bularning отражениясы bizga kerak. Xo'p. Rangi Kelvin bo'yicha 5500 6000 bersa bo'ladi. Ya'ni tepadan galogenimiz qanaqa yorug'lik tashlayotgan bo'lsa, o'shanaqa qilib bergan yaxshi. Xo'p, bu yerda directionalni 0.45 beramiz. Shtobi yorug'lik aynan shu narsaga kuchliroq tashlash uchun. Xo'p, endi buni bu yerda obshi ko'ramiz. Ya'ni
kuydirib yubormaslik kerakda, hech hamma narsani. Mana общий галогенлар ham yoqaman. Hozir kuyib ketdi, juda ham ko'plik qilyapti mana. Ya'ni uje bilinib qoladi-da fakeligi. Shuning uchun buni ham qarash kerak. Ozgina berish kerak, shu obyektlarga yorilik tushish uchun. Mana bu ham ko'p hali. 0.7 berib ko'raman. Mana. Mana buni farqi. Ya'ni aynan mana bizga kerakli bo'lgan obyektlarni yoritibdi. Xuddi shunaqa hamma obyektlarga qilsa bo'ladi. Ya'ni mana unitasiga qo'yilgan. Ya'ni mana unitasda keyin bu yerda mana hamnaqa taburetka bor mana. Ya'ni xuddi shu taburetkaga ham shunaqa fake light qo'yilgan mana. Aynan mana shu mana tepasida platensa mana shu narsalarni ko'rsatib berish uchun qo'yilgan. Savol tug'ilishi mumkin, nimaga galogenni o'zi bilan qilinmagan? Galogenni o'zi bilan ham ES bilan ham qilsa bo'ladi-yu degan savol tug'ilishi mumkin. Xo'p. Buning sababi ko'p hollarda sanuzel bo'lsa, mana tormochay galogenlar xonaga mos qilib, ya'ni xonani razmerdan kelib chiqqan holda qo'yiladi galogenlar. Aytaylik, mana shunaqa qo'yiladi. Lekin bizni obyektlarimiz mana masalan bu yerda turibdi. Bu yerda turibdi mana. E bu yerda turibdi. Mana bu galogenlar turgan galogenlar bularga kuchi yetmaydi, ya'ni bormaydi uni yorug'ligi. O'shaning uchun mana shunaqa har bir obyektning ustiga fake light qo'yiladi, shubi ularga ham yorug'lik tushish uchun. Ya'ni mana buni kuchi mana bunga yetib bormaydi. O'shaning uchun mana dumaloq qilib, disk qilib light qo'yilganda faqat shu obyektga tushadigan qilib qo'yilgan. Xo'p. Keyingisi, nimaga aynan xonani obshi yoritadigan ESlar ham bor-ku degan savol paydo bo'lishi mumkin. Bu men qo'yadigan ES bu aynan pastga tashaveradigan ES da bu. Ya'ni aynan devorni yoritmayapti-da. Devorga ozgina tushyapti, mana ozgina. Asosiy buni yoritadigan joyi bu pol, ya'ni polga beradi. Buni yaxshi tarafi bizda aynan shu xonamizda, interyerimizda soyalarni paydo qilib beradi. Ya'ni ishni obyomli qiladi. Boshqacharoq ESlar ham bor, mana hozir o'zgartirib ko'ramiz. Unaqa ES bor masalan. Mana bular uje devorga tashlab beryapti, asosiy devor mana. Polga tashlamayapti. Mana devor polga kam tashlayapti, mana kelmaydi pasti. Polga ham kelish uchun buni yorug'ligi. Men buni ko'proq berishim kerak. Ya'ni kuchini ko'paytirishim kerak. Ya'ni polim agar yorug' bo'lib, yorug'ligi normalni bo'lsa, uje devorim kuyib ketyapti. Mana, ya'ni devorda devor juda ham yorug' bo'lib ketyapti. Patolok ham juda ham yorug' bo'lib ketyapti. Ya'ni общий kartinkani soyasi yo'qolib ketyapti. Ya'ni ploskiy bo'lib ko'rinib qolyapti-da. O'shanaqa bo'lmasligi uchun men asosiy mana shu ES ni ishlataman. Ya'ni bu ES aynan направленный, точечный deydi. Ya'ni faqatgina pastga tashlab beradi. Ya'ni bu ishimizni obyomlik qilib ko'rsatib berish uchun yaxshi. Xo'p. Yana bitta narsaga qarash kerak, bu material общий xonaga berilayotgan material bu nima? Plitka, ya'ni devordagi plitka i poldagi plitka. Ularni materiali mana bunaqa bo'ladi. Ya'ni oddiy korona material bilan beriladi.
Nimaga? Bunaqa bermaslik kerak. Chunki masalan aytaylik plitkamiz, polga berilgan plitkamizning rangi sarv deylik. Mana. Ya'ni plitka sarv, bunga galogen tushyapti i o'sha rang boshqa narsalarga ham uryapti mana. Ya'ni общий xonamizning rangi ham mana shu plitkaning rangiga kirib qoldi. Bu yaxshi emas. Ya'ni balans belo, ya'ni oq balans buzilib ketadi. Ya'ni buni rangi hozir mana polga tushayotgandan keyin bu galogendan tushgan yorug' polga uriladi-da, yorug'lik qaytyapti. Qaytyotganda u mana shu plitkamizda qanaqa rang bo'lsa, tekstura bo'lsa, o'sha rangni mana soyalarda ham ko'rinib qoladi. Ya'ni xona o'sha rangga kelib qoladi. O'shanaqa bo'lmasligi uchun bu yoqda biz rice switch degan materialdan foydalanamiz. Ya'ni Corona rice switch'ni afzalliklari. Global elimination uchun siz xohlagan materialni ishlatishingiz mumkin. Ya'ni bu yoqda 4 ta material bersa bo'ladi. Mana 4 ta material. Bu directly visible, ya'ni bizga напрямую ko'rsanib turadigan material. Refraction bu отражение, refraction bu прозрачность. Ya'ni biz xohlagan 3 ta materialni har xil qilib nastroyka qilsak ham bo'ladi. Va asosiy buni nimasi? Rice switch'ni bu global elimination. Global elimination ya'ni kompyuter mana shu global elimination'da turgan materialni asosiy qilib oladi. Ya'ni mana shu yerda qanaqa material turgan bo'lsa, o'sha materialni nimasi sifati boshqa narsalarga ham uradi. Ya'ni aytaylik, bu yoqdagi global elimination'dagi materialimizni masalan qizil qilib qo'ysam, mana xonam ham qizil bo'lib qoldi. Chunki kompyuter o'ylayaptiki, shu mana shu material, ya'ni plitani materiali qizil deb o'ylayapti. Lekin bizda renderda bu plitkani teksturasi ko'rinyapti. Chunki directly visible da directly visible da bizda plitkamizning materiali turibdi. Global elimination da esa bizning qizil materialimiz turibdi. Ya'ni bu material kompyuterni aldiydi, ya'ni renderni aldiydi. Bu o'ylaydiki, bu yoqda qizil rang turibdi deb. Haqiqatan esa bu yoqda plitani material turgan bo'ladi. Xo'p, global elimination bizga bu yoqda nimaga kerak o'zi aslanmay? Birinchidan, devorni ranglari plitkani rangiga kirib qolmasligi uchun. Har xil plitkalar bor, rangli plitkalar bor. O'shana qilib boshqacha xonamiz boshqacha rangga kirib qolmasligi uchun bu yoqda mana kul rang beramiz. Ya'ni rangsiz, prosta mana kul rang beramiz. Kompyuter o'ylaydiki, bu yoqda plitkamiz o'zi rangsiz, lekin shunaqa interyerlar bor, shu plitka teksturasi, rangi masalan qizg'ish bo'lishi mumkin, sarvroq bo'lishi mumkin, ko'kroq bo'lishi mumkin. O'shanaqa ranglar kirib qolmaslik uchun bu yoqda kul rang beramiz. Ya'ni global elimination'dagi materialga kul rang beramiz. Bu yoqda hamma narsasini nol qilamiz, ya'ni bu yoqda hech nima bo'lmaydi. Bump ham bo'lmaydi. Faqat oddiygina seri material. Xo'p, bu yana nimaga kerak? Общий xonamizning yorug'ligini ham mana shu material bilan to'g'irlab olsak bo'ladi. Ya'ni bu yoqda qanaqa materialimizga qanaqa rang bersak, xonamiz ham o'shanga qarab o'zgaradi. Ya'ni mana yorug'roq bo'lyapti. Chunki kompyuter o'ylayaptiki, bu yoqda oq rang turibdi deb. Ya'ni galogen yorug'lik tushadi, undan yorug'lik urilib, boshqa narsalarni ham yoritib beradi. O'shaning uchun ham bu yoqda biz kamroq beramiz. Ya'ni qancha qora rang bersak, xonamiz shuncha qorong'ulashadi. Shuncha soya paydo bo'ladi. Ya'ni kompyuter o'ylaydiki, shu bu yoqda mana shunaqa kul rang material turibdi deb. Mana shunaqa material turibdi deb o'ylayapti hozir.
Ya'ni men buni o'zgartirishimga qarab xonam ham yorug'ligi o'zgaryapti. Asosiy yorug'likni, xonani yorug'ligini, soyalarini to'g'irlab olish uchun mana shunaqa ray switchdan foydalaniladi. Ya'ni devor materiali ham shunaqa. Devorda qanaqa material turgan bo'lsa, mana bu yoqda ham xuddi shunaqa ray switch berilgan i polda ham xuddi shunaqa ray switch berilgan. O'shandan qilib bizga kerakli bo'lgan kayfiyatni berishimiz mumkin xonaga. Agar hamma yog'imiz juda ham yorug' bo'lib ketsa, o'zi soyalar yo'qolib ketadi. İşimiz juda ham tekis ko'rinib qoladi, yani ploski bo'lib qoladi. O'shaning uchun soyalar obязательно soyalar ko'p bo'lishi kerak, чтобы kartinka render chiroyli ko'rinishi uchun. Ya'ni mana shunaqa soyalarni mana shu ray switch orqali qilingan. Ya'ni bu yoqqa mana galogen tushishiga qaramasdan yorug'ligi bu yoqda soya yo'qolmagan. Ya'ni soya joyida turibdi. Agar galogenimni men mana bu obyektim ham yorug' qilaman desam, uji birinchidan polim kuyib ketadi. Bu yoqdagi obyekt yorug'ligi normalniy bo'lgani bilan bu yoqda pol kuyib ketadi i bu yoqdagi soya yo'qolib ketadi. O'shaning uchun bu har safar qaralishi kerak, ya'ni balansga qarab, чтобы pol ham normalniy ko'rinishi kerak. Soyalar ham normalniy ko'rinishi kerak, soya bo'lishi kerak, yo'qolib ketmasligi kerak i bizga kerakli bo'lgan obyektlar ham normalniy yorug'lik bo'lishi kerak. Ya'ni bu hammasi mana shu ikkita yo'l bilan qilinadi. Bu fake light va materialda ray switch bo'ldi. Qolgan narsalari oddiy endi dizaynga ham bog'liq albatta berilayotgan materiallarga ham bog'liq, qo'yilayotgan galogenlarga ham bog'liq. O'shaning uchun har ishda qarash kerak, чтобы ishimizda обязательно ranglar kuyib ketmasligi kerak. Ya'ni oq rang bo'lsa ham u juda ham oppoq bo'lib kuydirib yubormasligi kerak. Normalni ko'rinishi kerak. Obязательно yorug'lik tushayotgan joy bo'lishi kerak. Obязательно soya bo'lishi kerak va obязательно ko'rsatib berayotgan obyektimiz ham yorug'lik bo'lishi kerak. O'ylaymanki, bu dars sizlarga foydali bo'ldi. Albatta, o'z ishlaringizda bu usulni qo'llab ko'ringlar. Sizlarga esa oldindan rahmat, like'lar uchun. Albatta, savollar bo'lsa kommentariyga yozib qoldiringlar, javob berishga harakat qilaman. Hozircha esa xayr.